Ana bo'zeklarimiz sotiladi. Birinchi qorinni bollari. 3 oylik. Sifatlari zo'r, aybi icha arig'roq. Chaqaroqdan tortishgan, sutlancha tortishgan. Choyli 4 dona oshib, bitta unaji. Puli kelishiladi. Mana baqlat icha arig'roq. 4 dona ovoz, 1 unaji. Keng-keng. Icha arig'roq, aybi icha sutdan tortgan. Unajini mana sifatlari ham zo'r. Yeb ichishlari hammasi zo'r. Yashurga, qorasonga vaksinalar qilingan. Mana unajini. Navoscha. Bunisi yirikroq. Zavod to'qol. Pulga kelishiladi.